Salom mening do'stlarim, Umid Fokus TV kanalidasiz. Bugun sizlarga mashhur bir ko'zboylog'ich bor, Britaniyalik ko'zboylog'ich Dinamo'ni bir ajoyib fokusini sizlarga ko'rsatib beraman, qo'ldan kelgancha va o'sha fokusni qanday bo'lishini, sirini sizlarga yetkazib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Kanalda birinchi marotaba bo'lsangiz, like, podpiska, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Bir-biridan qiziq bo'lgan fokuslarning sirlari birinchilardan bo'lib sizga yetib boradi. Fokusni tomosha qilamiz. Dinamo bir konfetni og'ziga solib, bu konfetni chaynab yutib yubordi. Bu konfet oddiy konfet edi, rasmda e'tibor bering, oq konfetni og'ziga soldi. Va rostdan ham chaynab o'sha konfetni yutib yubordi. Diqqat bilan qarang, videoda mana Dinamo sepchkasi bilan o'sha yutib yuborgan konfetni tomoq qismidan qaytarib chiqarib oldi. Mana tomosha qildik, Dinamo qilgan fokusni, trükini men ham qo'ldan kelgancha ko'rsatib berishga harakat qildim. Endi bu fokusni siri qanday deyishingiz mumkin? Hozir mana shu fokusni siri haqida gaplashamiz. Bu fokusni sirini hozir sizlarga aytaman. Ushbu fokusni bajarish uchun bizga ozgina tayyorgarlik kerak bo'ladi. Har bir fokuschi, har bir ko'zboylog'ich fokus ko'rsatishdan oldin ozgina tayyorgarlik bo'ladi. Dinamo ham tayyorgarlik ko'rib olgan. Mana bunaqa kili va sepchka kerak bo'ladi, mana bunday va ikki xil bir xil konfet. Ikkita bir xil konfet kerak bo'ladi. Bitta konfetni mana bunday qilib o'rtasini teshib bu sepchkani konfetni o'rtasidan o'tkazib qo'yganman. Mana bunday qilib o'rtasidan o'tkazib qo'yganman va mana shu sepchkani o'rtasida konfet turadi, buni bo'ynimi orqa qismiga bo'yin orqasiga yashirib olaman va sepchkani bunday qilib o'tkazib qadab olaman. Birinchi sekret tayyor. Ana undan so'ng bu konfetni idishiga solib turamiz. Ikkita sekret bor bu fokusda. Ikkinchi sekret mana bu kanselariya kligini, o'sha o'quvchilar ishlatadigan kligini ochib mana bu tomoq qismiga surtib olamiz. Mana bunday qilib. Fokusda asosiy sekreti mana shu edi. Mana kledi surtib olamiz. Endi fokusni ko'rsatishga biz tayyormiz. Bu yerda dinamoni ham ko'rdingiz. Konfetni oldi, ko'rsatdi va konfetni og'ziga solib chaynab yutdi. Endi bu yerda fokuschi aktyorlik mahoratlarini ishga solib sepchkani bo'ynidan yechdi, mana bunday. Sepchkani bo'ynidan yechdi-da va mana bu qo'li bilan orqa bo'yin orqasida turgan konfetni bu qo'liga yashirib oldi. Sepchkani olayotganda konfetni bu qo'liga yashirib oldi, mana bunday. Bu qo'lda yashirilgan turibdi va mana bu surtgan kiligimizga sepchkani olib kelib bossak mana bunday qilib. Ko'rib turibsiz mana. Xuddi sepchka tomoq ichiga kirib ketganga o'xshab turadi, lekin o'xshaydi bu fokus va sepchkani qattiq tortgan payt uni bu qo'lidagi konfetni chiqaradi. Mana sepchkani tortgan payt birdan konfetni chiqaradi va qarabsizki fokus zo'r cho'tki bo'lib o'xshaydi. Bu fokus sekreti. Sizlar uchun ushbu videorolikni qo'ldan kelgancha tayyorlab ko'rsatib berishga harakat qildim. Videorolik sizga biroz bo'lsa-da yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab turing. Kommentariyaga o'z fikr mulohazangizni yozib qoldiring. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? O'sha fokuslar haqida kommentda o'z izohingizni yozib qoldiring.
Bundan ham zo'r fokuslar hali oldinda, kanaldan yiroqlashmang. İctimai tarmoqlarda ham men borman, TikTok sahifam, Instagram va Telegram kanalimni opisaniyada qoldiraman. Hozircha shu edi.